Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismidan yetib kelgan xabarga ko'ra avtopatrul ijodiy guruhi zudlik bilan Qoraqamish 1-2 mavzesi Islom ota mahallasiga borishi lozim edi va biz tezlikda yetib keldik. Bu yerda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Voyaga yetmagan go'dakni Gentra rusumli transport vositasi shikast yetkazib yo'l transport hodisasiga sabab bo'lgan. Tezligi bunaqa yo'q edi. Chetga olib kelganda chunki mashinada tezlik tezlikda kelmaysiz. Atiga tekkan yo'q bo'ldi. Bo'lim yugurib chiqib qoldi, men reski tormoz oldim, bo'ldi. O'shandan tan jarohat olib kelish o'shanda. Buniki buniki masalan yozib berib qo'ymaymiz. Bozim shunaqa qilsa, jarimadan qo'yib turdi, 200 ko'rsatdi uni. Plus mashinaga tegdim, tegmadi uni. Yo, agar mashinaga tekkanda yaxshigina bu yerda oz pachoychilar bo'lgan bo'ladi. Yo, mashinaga tekkani shunday tekkani yo'q. Qoldi bola bu yerda. Men bu yerda reski chetga olib turdim, to'xtadi. Oyog'ini bosgan. Oyog'ini bosgan, mashinaga tegmagan. Mashinaga tegmagan. Bo'ldi, balonni ko'rsatring bo'ldi mashinani. Avtomashini boshqarayotganda oldin shosh kerak emas. Bu mahalla. Mahalla bo'lgandan keyin podyezddan bol yugurib chiqadi, do'kondan yugurib chiqadi. To'xtagandan keyin bu nima uchun haydovchi har qanaqa vaziyatda oldi xavf xatar ko'rish kerak. Oxirgi qaror qonun o'zgarishlar bo'yicha 20 tezlik yurish kerak. Har qanaqa vaziyatda 20 tezlik to'xtatib olsa bo'ladi. Bolani ko'rsa ham, yugurayotganini boshqa bilsa ham. Hech bola mashinani ko'rib tegi tashlamaydi-ku. Biz sal kattaroq sergi xushyor bo'lishimiz kerak. Bola chunki bola. Necha yosh bo'lsa ham 9 yoshlik ham, 7 yoshlik ham, 5 yoshlik ham bola bor, to'g'rimi? Rais bu. Shu yerda mana mana 101 qora Gentra hurmatli haydovchimiz 9 yoshlik bolani urib yorganlar. Bolani oyoq singan. Shifoxonaga olib borilgan, yordam ko'rsatilgan. Bizni nima uchun sayt qizamiz? Hammaning farzandi bor, yaqinlari bor. Yosh bola bo'lsa ota-onasiga aytinglar, chaqiringlar, qarasin, yolg'izini chiqarishmasin. Hozir mana kameradan ko'ryapmiz. Mana rais bo'lgan o'zlari voqea joyi tez yetib keldilar, chaqiruvdik. Har bitta narsa bo'yicha o'zimizni asrashimiz kerak, o'zimizni yaqinlarni, shu begona yo'q bitta mahallada bo'lgandan keyin shu yerda ishlaydigan yo'qmi? Shu yerda yashaydigan odam yuradi. U boshqa joydan kelib o'tib yurmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Ozgina sal qarashimiz kerak. Nima deysiz mana shu mahalla mana aholi yig'ilgan bo'tki? Hozirgi aytilgan gaplar to'ppa to'g'ri. Mahallamizda aholiga nisbatan mana shu haydovchilarimizga nisbatan bu narsa juda ham ko'p gapiriladi-da. Mana hozir aytyapsizki, mana shunaqa magazinlarni yoki do'konlarni yonida mana shunaqa ko'p odamlar gavjum. Maktablar, bog'chalar bo'ladigan joylarda 20 tezlikdan oshirish kerak mahalla ichida. Ana u ko'chaga chiqib, katta trassalarga chiqqan paytda balkim tezlikni oshirish mumkindir. O'shanga xavf-xat. Bu narsa xavf-xatar oldini olish deyiladi. Yurtdoshlarimizdan albatta aholidan ehtiyot bilan munosabatda bo'lishlarini va yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Ota-onalardan bolalarni qo'llarini ushlab turishlarini iltimos qilamiz. Bola yugurib chiqqan, hurmatli haydovchimiz mana shu yerga avtomashinani to'xtatib qoldirmoqchi bo'lgan vaziyatda shunday noxush holat sodir bo'lgan. Piyodani oyoq qismi bir oyog'i singan va gipslangan, birinchi odam ko'rsatilgan. Hozirda ahvol yaxshi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Yurtdoshlarimizdan qonun va qoidaga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.